Sizlarni bilmadimu, men ertalab uyqudan turishim bu eng qiyini men uchun, tushunyapsizlar? Будильник meni hech qachon turgiza olmaydi. Butun mahallani turgizsa turgizadi, butun mahallani qanaqa bitta qo'shnim kiradi. Aka, будильник ini o'chirib qo'ysin, to'g'risi turib ketyapmiz. Ana shu darajagacha. Sahar 6 dam oladigan kuningiz. Ayam turgizayotgan. Aya, nima turgizyapsiz? 6 oldi-yu, bugun dam olayotgan kunim. Ha, mana ustingdagini yechib olay, yuvishim kerak. Keyin uxlayverasan deb shunday g'ijimlab chiqib ketadi. Bu qanaqasi? Ota qanday turgizadi, bilasizlarmi? Ota man qizlarni turgizmaydi, bunday soatga qarab, endi 1:30 bo'libdi, uxlayversin. Bu o'g'il bolalarni-chi? Qani, nima qilyapti? Uxlayapti. Kechqurun 12da. Tushunyapsizlar? Opa akalarga umuman man bor turgizib chiqib ukangni demanglar to'g'risida. Ichida bir marta o'ylaydi, mahallani boshiga chiqib turib ichida uka o'tiring deb o'ylab qo'yadi, bo'ldi. Keyin aya aytdim, turmadi. Пожар chaqirdim, sepinglar akalar ustiga. Bo'ldi, xuddi shu. Ukaga misol bor turgizib chiq desa, yo o'ldirib qo'yadi o'tgan safargidek kerak.